Oddiy yechim mana. Sizga agar quyosh kerak bo'lsa ochib qo'yasiz. Quyosh kerak emas bo'lsa yopib qo'yasiz. Uy ichi salqin bo'lib turaveradi. Loyihalarimda men ham oynani ustiga, romni ustiga mana shunaqa yog'och qoplama berganman. Issiqdan, sovuqdan himoya qiladigan, izolyatsiya qiladigan narsa. Mana hayotni ham qilib qo'yishibdi, ko'rsanglar bo'ladi. Mana zararli bu narsa, havoni ham to'sadi, quyoshni ham to'sib qo'yadi, eng kerakli deb ba'zi bir odamlar yozdi-da, negativ. Mana hayotni sizlarga ko'rsatmoqchiman shu narsani. Mana nima deyapti? Xolisizlar yopib qo'yasizlar, quyosh kerak emas bo'lsa, kislorod kerak bo'lsa, mana ochib qo'yasizlar. Mana milliy uslubda qilingan uylar. Mana yog'och ham qaranglar. Ozgina eskirgan, lekin juda ham go'zallashgan aytaylik. Ota-bobolarimiz shunaqa uy qurib kelgan. Endi kelib shu zamonga kelib zararli narsa bo'lib qoldim. Mana ustiga chirib qolgan ozgina. Lekin go'zallashib turibdi, mana chiroyli bo'lib turibdi. Laklanmagan, boshqa qilinmagan, yomg'ir urgan. Go'zalligini yo'qotmagan.